Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana biz innovatsion o'quv markazi Data. Bugun ham o'tgan safarda qilganimizdek, Data o'quv markazidagi texnikalarni raspakovka qilishda davom etamiz. Bugungi raspakovka qiladigan narsalarimiz 3 xil grafitskiy planshetlar. Ularni kimlar ishlatadi deysizmi? Bizning grafik dizaynerlarimiz, arxitektorlarimiz yoki montajyorlarimiz ham ishlatishi mumkin. Xo'p, birinchi planshetdan boshlaymiz. Ketdik. Birinchisi. Xo'p. Vacuum Intuos Pro. Ikkinchisi. Xo'p, pistachio rangli Vacuum Intuos. Va oxirgisi. Va oxirgisi. Xo'p, qora rangli Vacuum Intuos. Xo'p, ko'rib turganingizdek, 3 xil grafitskiy planshetlar. Bularni ochib, bir-biridan farqlarini sizga aytib beramiz. Qani, ketdik. Xo'p, endi qaysi biridan boshlaymiz? Kattadan kichkinaga yoki kichkinadan kattaga qarab? Kichkinadan kattaga qarab boshlaymiz. Bu ikkalasini surib turamiz. Bitta chekkaga kichkinasidan boshlaymiz. Vacuum Intuos qora rangda. Albatta ichida pena chiqadi. Zaryadkasi ishlashi mumkin va albatta butsi bor. Ularning hammasida butsi bor. E'tibor berib ko'ramiz. Butsi bor. Planshetlar qimmatroq, a butsi yo'qlari arzonroq turadi. Ochib ko'ramiz. Udobniy tortqich bor. Xo'p. Hamma yaxshi ko'radigan moment. Xo'p, biz qora rangli planshetni ochib bo'ldik. Ko'rib turganingizdek, nuqta-nuqtalar bilan qaysi diapozonda ishlash kerakligi ko'rsatilgan. Knopkalar bor, yoqish knopkasi va boshqa belgilash knopkalari. Bu haqida hali to'liq ma'lumot beramiz va orqasida vacuum belgisi bor. Bu birinchi bizning qora planshetimiz. Xo'p, USB-si bor, instruksiyasi bor va albatta pena ham bor. Pena avvalgi chiqqan penalarga nisbatan juda ham yengil. Xo'p, endi buni bizga va'da qiladigan narsalar. Qanaqa qilib ishlataman degan savol juda ham to'g'ri. O'zining maxsus prilojeniyalari bor. Ularni 2 oygacha tekin ishlatishingiz mumkin. Qolgan paytda endi pullik variantini sotib olib ishlatasiz. Birinchidan o'qib beraman. Komiks va mangalarni yoqtiruvchilar uchun, xo'p, Clip Studio Paint Pro ni. Keyingisi fotografiyani yaxshi ko'radiganlar uchun esa Corel After Shot, rasm chizishni yaxshi ko'radiganlar uchun esa Corel Painter dasturlarini skachat qilishingiz va keyin bemalol ishlatishingiz mumkin. Xo'p, ketdik. Bu qorasi edi. Endi bu qorasini chekkaga olib turamiz. Xo'p, ketdik. Endi ikkinchisini ochamiz. Pistachio rangli juda ham chiroyli. Bunda ham xuddi shunaqa programmalarda ishlash mumkin. Neudop sifatasi tortib chiqadigan narsasi yo'q. Xuddi shunaqa deyarli qorasidan ozgina yana farq qilishi mumkin rangidan. Yoqishida ham oson, bosasiz va yoqiladi. Kompyuterga ulanish uchun sizga USB-A kerak bo'ladi. Ular Type-C emas, lekin Bluetooth bo'lgani uchun sizda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Bluetooth bilan ishlatgan paytda 15 soatgacha, minimum darajada 15 soatgacha ishlatishingiz mumkin. Undan uyog'iga ham turib beradi. Agar juda ham qiyin amallarni yoki juda ham katta programmalarda ishlamasangiz. Xo'p, ikkalasini ham pena deyarli bir xil almashtirib yubormaymiz, qoraniki va oqniki. Ha, aytgancha ikkalasini ham yo'qotib qo'ymasligingiz uchun sizga shunaqa fishka qilishgan. Balki buni o'zimiz yaratib olgandirmiz, lekin reklamalarda ham xuddi shunaqa berilgan edi. Hozir ko'ramiz, tekshirib. Yo'q, rost ekan. Yo'qolib qolmaydi. Mana shu joyga ulab qo'yishingiz mumkin. USB-si bor, albatta instruksiyasi bor. Bu safar instruksiyani o'qib berib o'tirmayman. Oxirgisini keyin o'qib ko'ramiz. Xo'p, ketdik. Buni ham chetga olib qo'yamiz. Badam, oxirgisi, eng kattasi, eng professionali. Udobstvani unutishmagan bunda. Ikkinchisidan farqli ravishda. Eng katta planshetimiz Vacuum Intuos Pro. Nima uchun Pro? Bu professionallar uchun. Buni orqasidagi
Хоп, мене оркасте, ікте чизокчалі, ікте полоскалі матові резинкалар бор. Булярна учен керек. Булярна солнусу я поген пайтингізде сілджіп кетмаслігі учен керек. Яні сіз пенна оласіз, ва чизышны басылайсіз, ва у кечкарка сілджіп кетмайды. Булярна хам оркасте бор, лекен уларнике тута тарафда тута ойокчалі кіліп белгіленген, ва бу хручалік зор емас. Бұны пенна буларнікіден фарк кілады. Buning uchidagi pirochalari mana bunaqa idishda saqlanadi. Juda ham og'ir. Nima uchun bunaqa og'ir qilishganini men tushunmadim. Buni ochib qo'ying. Qabdalish ketdik. Ochildi. Nima uchun bu metal shu darajalik og'ir qilingan? Kim javobini biladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiramiz. Lekin juda ham og'ir haqiqatan ham. Xo'p, bu penning uchini mana bu joyga qo'yib, uni tortib olish mumkin va mana bu yerdagi nabordagi xohlagan bir perolaringizni ishlatishingiz mumkin. Buning ichida 7 ta qora, 3 ta oq perolari bor. Bemalol ishlatishingiz mumkin, lekin bu perolar ko'p vaqtga chidamaydi. Ya'ni 1-2 oydan keyin ularning uchi qorayib yoki oqarishni boshlaydi, rangi qora bo'lsa. Shuning uchun tez-tez almashtirib qilishni maslahat beramiz. Bo'lmasa siz planshet ustiga zarar berib qo'yishingiz mumkin. Ehtiyot bo'lamiz. Xo'p, buni mana bunaqasiga qo'yishingiz ham mumkin, yoki bo'lmasa mana bunaqasiga qo'yishingiz ham mumkin. Xo'p, ketdik. Endi instruksiyani ko'rib chiqamiz. Oldin mana bu korobkani chetga olib turamiz. Bunda nima berilgan? Bunda planshetni ishlash maydoni hamda qanday qilib perolarni almashtirish mumkinligi haqida ko'rsatilgan. Orqasida ham ozroq rasmli informatsiyasi bor. Esdan chiqarmasdan ko'rib chiqamiz. Xo'p, mana planshetlarimizni o'z paketlaridan yechib ham oldik. Endi ularni ishda qanday ishlatishni ko'rishimiz kerak. Qani ketdik. Noutbukimizni yonimizga olib keldik. Endi qaysi planshetda ko'ramiz? Albatta, eng kattasida ko'ramiz. Kichkinalarni chetga olib turamiz. Bularni ulaguncha biroz vaqt ketadi. O'shaning uchun tezlashtirilgan videoda balki ko'rasiz buni. Hali ishga tushirilmagan bo'lsa ham, pentul allaqachon ishlayapti. O'shaning uchun pentulda pusk berishga harakat qilib ko'ramiz. Ko'rsatilgan qanaqasini tanlashimiz kerak, qanday turishini tanlashimiz kerakligi. Xo'p, dali. Klavishlari qayerda turishi, mana klavishlari. Birdigina Express Keys. Xo'p, sensor funksiyasi borligi, bu haqda hali aytib o'tamiz. Va qanaqa qilib ulanishi kerakligi ko'rsatilgan. Vacuum planshetni ishga tushirish uchun mana shunday litsenziyaga rozi bo'lish kerak. Buni drayverni internetdan skichat qilib olasiz. Umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. 1-2 daqiqaning ichida skichat qilib olish mumkin. Ustanovka jarayoni biroz vaqt oladi, kutamiz. Xo'p, mana muvaffaqiyatli yakunlandi. Mana Photoshop dasturini ham ochib oldik. Undagi elementlarni ishlatib biror joyga surmoqchi bo'lib ko'ramiz. Layerlar bo'yicha topish juda ham oson. Agar mana shu oq chiziqlarni chetlariga chiqmoqchi bo'lsam, planshet buni topa olmaydi. Lekin mana shu oq chiziqchalarni ichida bemalol chizish mumkin. Joylarni o'zgartirish, moslashtirish, to'g'irlash mumkin. Xo'p, endi brushda biror narsa chizishga harakat qilib ko'ramiz. Nima chizishimiz mumkin? Xo'p, yozamiz. Like. Yana rassom emasman, o'shaning uchun tushunishga harakat qilamiz. Peroning orqasida, ya'ni mana shu orqa tarafi o'chirg'ich vazifasini bajaradi, ya'ni to'g'ridan to'g'ri o'chirg'ichni yoki razorni tanlamasdan turib buni o'chirishingiz mumkin. Planshetda ishlash borasida novichoklar uchun bu boshlanishga qiyin bo'lishi mumkin, lekin brushlarni yoki peroda yaxshi ishlashni o'rganib olgandan keyin rasmlarni shedevr darajasida ishlashi mumkin bo'ladi. Katta vacuum versiyasini kichkinalardan foydaliroq jihati nimada? Chunki bundagi tugmachalar chap tarafda berilgan va ishlatishga juda ham qulay. Ya'ni qanday? Siz rasmni chizayotib, xohlagan tugmangizni bosishingiz, aylantirishingiz va tanlab boshqasiga o'tib ketaverishingiz mumkin. Bu sizga hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Xo'p, endi buni yana bitta ustunlik tarafi, bunda multi-touch funksiyasi bor. Bu ko'pchilikka foydali bo'ladimi yo'qmi bilmayman. Ya'ni siz buni qo'lda ham boshqarishingiz mumkin. Yaqinlashtirish uchun, rasmni aylantirish uchun yoki bo'lmasa boshqa artboardlarga o'tish uchun. Bitta narsa qoldi. Xo'p, barcha grafik dizaynerlarning orzusi. Planshetlarni oldik, perolarni oldik, kompyuter, mishka, hamma narsani oldik, lekin nima qoldi?
Албатта. График дизайнерларнинг махсус перчаткаси. Хоп. Балки Хоразмни биринчи мен кийип кўраётгандирман буни. Мана, энди мен ҳақиқий график дизайнер деш мумкин, қуролланган, лекин ҳали новичок. Но учун бу керак. Нимага деганда, сиз экранда элементлар билан ишлаётган пайтда, агар мана шу иш зонасига ўтадиган бўлсангиз, бошқа элементларни ҳам суриб юборишингиз мумкин. Мана шу нарсадан қочиш учун мана шунақа перчаткалар қилинган. Ёки бор ёғи қўлингиз қизиб кетадиган бўлса ҳам, бу перчатка сизни ҳимоя қилиб туради. Энди бўлди. Хоп, мана биз распаковкамизни тугатиб бўлдик. Бу планшетларни энди график дизайнерларимизга секингина узатамиз. Сиз эса лайк бошишни, комментарийда қолдиришни ва албатта бизнинг каналимизга обуна бўлишни унутманг. Кейинги распаковкаларимизда кўришгунча, ҳа, айтганча, қайси техникаларни распаковка қилишимизни сиз бизга айтсангиз, биз ўшлар бўйича распаковка қиламиз. Хайр, дата билан қолинг.